Kokteyl kollagen. Bu wellness kollagen dunyo bo'yicha 5 ta trend talabiga javob beradigan qilib ishlab chiqarilgan. Bu kokteylni ichsangiz, ichida judayam ko'p, состав ida mana 53% белка bor. Белок bu bizni мышца larimizga, organizmlarimizga, кожа larimizga, tirnoqlarimizga, sochlarimizga eng kerakli bo'lgan vitaminlarni beradi. Agar shu kokteylni ichadigan bo'lsangiz, boshqa vitaminni ichishni keragi yo'q, chunki sizni bu 100% hamma vitamin bilan oziqlantiradi, qizlar. Bu kokteyl nimalarga foyda? Birinchidan, chiroyli chiroy beradi sizga. Organizmni ziyon keltirmasdan komfortni ozamiz. Ertamanda ichadigan bo'lsangiz, ichingizni tozalab haydaydi va ertamandan zaryad, energiya beradi. Oshiqcha ishiqlarni yo'qotadi. Organizmga oshqozon, misol, og'ir botib oriyotgan bo'lsa, mana shuni yo'q qiladi. Immunitetni ko'taradi, oshqozonni to'q tutadi. Bir oyda 5 kilodan 10 kilogacha vazn tashlasangiz bo'ladi. Bolalarga bersangiz ham bo'ladi, chunki bu vitamin, minerallarga boy bo'lgan kokteyl. Bir kunda ikki mahaldan.